Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Dunyo qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Hurmatli ko'ruvchilar, tövanda diqqatinglar kunlik xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. Yaqında BDT'nin New York şəhərindəki baş ştabıda çağırılğan 2023 yıllık tuncu növbətlik xalqara İslam vəhimisiga qarşı kürəş gününü xatırlaş yığında söz qılğan Amerika hökumətinin BDT'dəki daimi turuşluq baş elçisi Linda Greenfield xanım Xitay vəkilinin yığında qılğan bildirişlərə rəddiyə qaytarıb, Xitayning Uyğurlarga yürgüzətgan irqi qırğınçılığı və insaniyyət qarşı cinayətlərini qattiq ayıpladı. Birleşken Devletler Teşkilatı 2022 yılı məxsus qarar ilib, her yılı 15 Mart gününün Xalqara İslam vəhimisiga qarşı kürəş günü qılıb bekitilganligini e'lon qilgan edi. Ular bu kunni tanlashda 2019 yılı 15 Mart günü Aqlar üstünlüki nazariyasining zərləşiga uchirgan Brenton Tarrantning Yangi Zelandiyaning Christchurch şəhərindəki iki məsciddə cümə namazıga toplanğan musulmonlardan 51 kişini etib öldürüşü, 40 kişini ağır yardar qilishidek terrorluq hücum vaqasini xatırlashni maqsad qilgan edi. Qızqarlıq yeri, aldınqı illəri İslam vəhimisi toğrusida xatir gün bekitiş məselesi oturuq qoyulğanda, Xitay birinci bo'lib bunun avaz qoşqan, hamda mushundaq bir xatir günü bekitishning muhimligini ta'kidlagan. Dunyo qurultiyining raisi Dolqun Aysa shu vaqtda bu haqda matbuotlar qilgan so'zida, Sharq Turkistonda islom diniga va Uyg'urlarga jang e'lon qilgan bir hukumatning mushundaq bir tashabbusni oturuq qo'yishi qora yumurdan boshqa narsa emas deb ko'rsatgan edi. Bu qitimqi yig'inda so'z qilgan Xitoy vakil navbatda Xitoy hukumatining o'zaro hurmat prinsipi bo'yicha ish ko'rayotganligini, Xitoyning islom vahimisini tugutish sohasida aktiv ish ko'rib, islom dunyosi bilan quyuq aloqa o'rnatayotganligini, Xitoyning har vaqt hech qanday bir madaniyat yoki xalq boshqa bir madaniyat yoki xalqdan ustun deb qaramaydiganligini, shuningdek o'zlarining izchil boshqa madaniyat va xalqlarga hurmat bildirib kelayotganligini tilga oldi. Halbuki Xitoy vakil tilga olmagan Uyg'urlarga xos madaniyat, milliy kimlik va diniy kimlikini vayron qilish urinishlari Amerika hukumatining BDT'dagi doimiy turishliq bosh elchisi Linda Greenfield xonimning eg'izidan o'ttirib qo'yildi. U yig'inda qilgan so'zida navbatdagi islom vahimisining xatiri va ziyonlarini tilga olish bilan birga Xitoy hukumatining qirg'inchilik va insoniyat qarshi jinoyatlarni sodir qilayotganligini, bu jarayonda Uyg'urlarning milliy va diniy kimlik sababidan eng zo'r darajada ziyonkashlikka uchraganligini alohida o'ttirib qo'ydi. Shuningdek, xalqaro jamiyat bu qabihliklar ayıplishi, Xitoy hukumati lagerlarga qamalganlarni tezdan qo'yitishi lozim deb ko'rsatdi. Ammo so'z navbati o'ziga kelmagan bo'lsa-mu, Xitoy vakillari darhol buningga norozilik bildirdi. Ular so'zida Uyg'urlarning qirg'in qilinishi deganlari butunlay Amerika to'qib chiqqan asossiz ayblashdan boshqa narsa emas. Qirg'inchilik qilganlar haqida so'z qilish to'g'ri kelsa, Amerika o'z vaqtida indiyalarni qirib tashlagan. Shuningdek, Suriya, Afg'oniston va Iroqda ayollar va bolalarni o'ldirgan. Ularning Şinjan meselesini destek qilib turib, dövlətimizning yuziga qar chaplashiga qat'iy qarshi turimiz deb chalvoqidi. BDTning bosh kotibi Antonio Guterres yig'inni qilgan so'zida nuqtaliq qilib, o'tgan yillardan buyon dunyo miqyosida avjilayotgan islom vahimisining hozir o'chmanlik urqi terishda muhim rol o'ynayotganligini, islom so'zining manbasi tinchlik ma'nosida ekanligini, bu vaqtdagi tushunchalarning chet qilayotganligini ta'kidlash bilan birga, dunyo jamoatining bu xil salbiy yuzlanishga qo'l qo'yishtirib qarab turishiga bo'lmaydiganligini tilga oldi. U Qur'on Karimning Tavba surasini naql keltirib, yaqin yillarda sarson bo'lib yurgan va panohga ehtiyojli bo'lgan musofirlarga eng zo'r darajada eshikni ochganlar islom ellari bo'ldi. Holbuki 2 milliard musulmon hozir bir qism kishilarning nazarida qo'rqinch va vahimaning manbasi bo'lib qoldi deb ko'rsatdi. Bu qatim xotirlash majlisining raisi, Pokistonning tashqi ishlar ministri Bilawal Bhutto Zardari oldi bilan so'z oldi. U so'zida islom dinini tushunmaslik, bo'libmi islom dini bilan islom to'niga o'rin olgan kishilarning qilmishini farqlandirolmaslik haqidagi xato tushunchalar sababidan kelib chiqqan islom haqidagi turli andishlar va vahimalar, shuningdek islom diniga bo'lgan o'chmanlikning insoniyat dunyosiga elib kelayotgan fojialarni eng tuvan chekka tushirishning muhimligini alohida ta'kidladi. Onun qarashicha, tinchlik va o'zaro hurmat prinsipi asosidagi islom dini 11-sentabr vaqasidan keyin taxim ilgirlagan holda boshqalarni kamsitish, zo'ravonlik va o'chmanlik qilishning sababiga aylantirib qo'yilgan. Natijada islom dinini terrorlik bilan bog'lab tushunish sababidan taxim ko'p fojialar o'tirg'i chiqishga boshlagan. Ammo bu xil og'ir oqibatlar izchil dunyoning diqqatidan mustasno bo'lib kelgan. 15 Mart günü Hamma uchun adolat tashkiloti Uyg'urlarni qutqizish programmasi bo'yicha yer shari xarakterlik raqobat, Uyg'ur ayollar huquqini qo'g'dug'uchilar tajovuzchilik xarakterlik nazorat qilish texnikasi degan temada to'r muhokama yig'ini o'tkazdi. Mazkur yig'inni Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Ayollar ahvoli komiteti qo'llagan bo'lib, Amerikada turishliq lager shohidlaridan Zumrat Davud,
Tursunay Ziyovuddin va Mehrgul Tursun qatorliqlar Xitoy hukumatining lager ichi va sirtidagi nazorat qilish sistemasini paketlar bilan tanishtirdi. Zumrat Davud xonim lager ichi va sirtining Xitoy hukumati tarafidan butunlay yuqori texnikalik kamera orqali kontrol qilinganligi haqida guvohlik berdi. U lagerdan chiqqandan keyingi Xitoyning nazorat sistemasi haqida to'xtalib, hatto uydan bir qancha kun sirtqa chiqmay jim o'tirib qolsa, hukumat taraf ularni sirtqa chiqib aylanishni, ya'ni atrofdagi kameralarga tushishni buyuradiganligini bayon qildi. Arqadan Tursunay Ziyovuddin xonim so'z qilib, lagerda bir Uyg'ur momayning uzun ko'ylak sababli xo'rliq uchirganligini eslab o'tgandan keyin, yana bir Uyg'ur momay va o'zining lager o'rnatilgan kameralarga tushib qolgan kichikina harakat uchun jazolanganligini anglatdi. Onun aytishicha, u lagerdan chiqqandan keyin Xitoyning nazorat sistemasining qutlanmagan. U Talla bozorida yuz bergan bir voqeani anglatish orqali lagerdagi vaqtida e'lonlangan ko'z avrishkisi orqali Xitoy hukumatining uni qanday nazorat qilib turadiganligini tasvirlab berdi. Oxirida Mehrgul Tursun so'z qilib, lager ichi va sirtida o'zgargan nazorat qilish sistemasining Zumrat Davud va Tursunay Ziyovuddin tasvirlaganlar bilan o'xshaydiganligini bildirdi. U yana nurg'un misollar orqali Xitoy hukumatining har vaqt, har zamon, har xil vositalar orqali ularni nazorat qildiganligini va Xitoyning sirtidan ularni kontrol qilishga urindiganligini o'ttirib qo'ydi. Mazkur yig'inga Uyg'ur kishilik huquq qurilishining tashqi munosabatlarga mas'ul xodimi Luisa Girev xonim qatnashgan bo'lib, u Xitoyning yuqori texnikalik nazorat qilish sistemasi haqida to'xtalib mundaq dedi. Irqiy qirg'inchilikning jinoyatchisi Kommunist partiyaning rahbaridir. Ular buning uchun o'xshamagan vositalarni ishlatadi. Ya'ni ular saqchilarni ishqa silib qolmasdan, balki yuqori texnikalik nazorat qilish sistemasini ishqa silyotdi. Ular bu texnikani nihoyat qo'rqinchli darajada ishlatmoqda. Afsuslanarli yeri shuki, Xitoy bu texnikada xalqaro shirkatlar bilan hamkorlashgan bo'lib, bu shirkatlar ta'minlash zanjiri orqali irqiy qirg'inchilik sherik bo'lyotdi. Yig'in oxirida yig'in qatnashchilari yig'in torbitining xat qoldirish qismiga lager shohidlarining naqadar qahramon ayollardan ekanligini bildirib so'z qoldirishgan. Yig'in qatnashchilaridan doktor Liyazat Turmaxambat ismli biri mazkur yig'inda deyilganlarni o'zining Twitter hisobida ham bahrilgan bo'lib, u Twitterda mundaq deb yozadi: Faşist hakimiyetinin hükümranlarının yangi texnikalarni qalaymaqan ishiltishi texnikaning foydasiz taraflaridir. Xuddi bugungi jasoratli Uyg'ur ayollari yig'inda aytgandek, Xitoy hukumati yuqori texnikani kishilarning hayotini zindonga aylantirishga ishlatgan. Butun dunyo musulmonlari taqozolik bilan ketayotgan muborak Ramazon oyi yaqinlab kelayotgan bir paytda Dunyo Uyg'ur qurultiyi diniy ishlar komiteti muhojiratga qarindoshlarimizni Tailand, Marokash, Saudiya Arabiston, Misr va Afg'oniston qatorliq davlatlarda qiyin ahvolda turayotgan qarindoshlarimizga moddiy jihatdan yordam berishga chaqirdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi diniy ishlar komitetining mudiri Mutallab Qurbon apandimning imzosi bilan yo'llangan murojaatnomada aynan mundaq deyilgan: Butun dunyo musulmonlari tashnalik bilan ketayotgan Ramazon oyi yaqinlab kelyotdi. Bu muborak oy yetib kelish oldida Dunyo Uyg'ur qurultiyi diniy ishlar komiteti butun xalqimizni Ramazon oyini ibodat va xayr-saxovat bilan o'tkazishga tilakdoshlik bildirdi. Ulug' Alloh Ramazon oyining xosiyati bilan hammamizga tavfiq, hidoyat va mag'firat ato qilg'ay. Aziz qarindoshlar, har qatim butun dunyo musulmonlarini shodlik cho'mdirgan mushunda xosiyatli kunlar yetib kelganda, vatanimizda Xitoy zulmi ostida azob chekayotgan xalqimiz Xitoyning vahshiy zindonlarida, jazo lagerlarida, majburiy emgak maydonlarida jon talishayotgan millionlagan begunoh qarindoshlarimiz, Xitoyning ichkari o'lkalarida qul o'rnida majburiy ishlatilayotgan qiz yigitlarimiz, yana vatan mustaqillik uchun vatandan chiqib Tailand, Marokash, Saudiya Arabiston, Misr va Afg'oniston qatorliq davlatlarda turayotgan va u davlatlarning turmalariga qamilib qolgan va sarson bo'lib yurgan nurg'ulg'an qarindoshlarimizning og'ir qiyinchilik ahvolda qolishi bizni cheksiz qayg'uga solmoqda. Dinimizning hukmi bo'yicha oldi bilan o'zimizni qutqizish uchun zakot, sadiq fitr va har turli yordamlarimizni o'z ichimizdagi ehtiyoj egalariga berish eng savobli ishdir. Shuning uchun bu qarindoshlarimizga yetkazib berish uchun bu yilgi zakot, sadiq fitr va har turli yordamlarni Dunyo Uyg'ur qurultiyi diniy ishlar komitetiga topshirishinglarni umid qilamiz. Biz bu yordamlarning eng ehtiyojli qarindoshlarimizga yetib boradiganligiga kapolatlik qilamiz. Skandinaviya davlatlarida yashayotgan Uyg'ur yoshlarini Dunyo Uyg'ur qurultiyi va Shvetsiya Uyg'ur birligi tarafidan 4-oyning 28-kundan 30-kunigacha Shvetsiya poytaxti Stockholm shahrida xalqaro vaziyat va milliy kurash yo'llari bo'yicha tarbiyalash kursi o'tkazildi. 3 kunlik kurs jarayonida Uyg'ur yoshlari Sharq Turkiston davosiga munosabatli milliy mafkura, tashkilotchilik, taratqu, tashviqot, xalqaro vaziyat, milliy kurash yo'llari va Sharq Turkiston davosiga munosabatli muhim temalar ustida chet ellik va Uyg'ur mutaxassislardan atrofli dars olish fursatiga ega bo'ladi. Bu navbatli kursning asosli mazmuni xalqaro qonun, xalqaro munosabat, G'arbning demokratiya prinsiplari, o'xshamagan sistematiki davlatlarning qurilmalari, BDT organlarining xizmat mexanizmi, demokratiya va saylam,
rasmiy sorunlardagi adab qoidalar, tashkilotchilik va lobbiychilik, uchur bexatarligi, Sharq Turkiston milliy mustaqillik kurashida muhim davlatlar bilan bo'lgan aloqa va munosabatlar, xalqaro jamiyatga Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni tonutish, vatanimiz Sharq Turkistonning Xitoylar tarafidan mustamlika qilingan davlat ekanligini qabul qildirish va Xitoyga bu qilmishning bedelini to'latishning yo'llari, shundaqla Sharq Turkiston milliy mustaqillik kurashida Xitoyga qarshi kurashning o'xshamagan yo'llari qatorliq mazmunlarni o'z ichiga oladi. Mazkur kursga qatnashishni orzu qilgan Skandinaviya davlatlaridagi yoshlarimiz Dunyo Uyg'ur qurultiyi yoshlar komitetining mudiri Erkin Zunun va Shvetsiya Uyg'ur birligining raisi Baxtinur Abdurahim xonim bilan bevosita aloqalashib, o'zini tizimlashsa bo'ladi. Aloqalash nomeri Erkin Zunun 0049 176 32 98 55 43. Baxtinur Abdurahim 0046 73 528 80 22. Aziz ko'rmanlar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Kelar qatimliq sonimizgacha ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Allohga omonat.